Dostlar, yana bir bor barchangizga assalomu alaykum. Hozir videoning davomi Osiyo mol bozoridan ho'kizlar, navoslar narxlarini yana abdelni qilib boshlayman. Siz bo'lmasam qo'llab-quvvatlashda davom eting, like'larni ayamasdan bosasiz degan umiddaman. Necha yashar bu? 3-4 yashar bormi? 3-4 yashar bor. 9 million 300 ga olindi mana boqilishga. Boqilishga tayyorda, ha? Ha dostlar. Aga bu o'kiz necha pul bo'ldi? 9 million 700. Mana ketdi, oz sotildi 9 million 700. Ha o'kizlarga o'tamiz dostlar. Bunisi 9 million. Bunisini 10 million so'rayapti. Tushunarli. Bunisini 9 so'rabdi, bunisini 10 million. Boqiladigan ekan, hali semirmagan. Dalada yurgan o'kizlar. Savdo bo'lyapti, 9 million, 10 million. Nechi pul bo'ldi bu? 13 million. 13 million. 13 million. 13 million. Malga qo'yishga olgan bu, malga qo'yishga. Necha yashar bu? 2,5. 2,5 yashar. Zo'r, zo'r. 2,5 yashar bo'lsa yaxshi o'sibdi-da. Mayli, bozorlang bers. Ey maladi, zarar kerak zamon. Mayli, xo'p, rahmat. Xo'p. Tushungan odam sadaqasi kelsa hozir edi. Ko'ramiz-da. Aytayapti, bu bekarchilikdan yuribdi bu bola deydi. Bu necha pul bo'ldi aka? Egasi bormi bu o'kizchani? Egasi yo'q. Mana qozoq paroda o'kizlarimizdan chiqibdi. Bozorda bitta. Sal kelishtirib ayting, qo'rqitmasdan. 15 so'rayapsiz, tushib berasiz. Tushunarli. Mana qozoq parodalardan ekan. Bozorda bitta. Aga bu necha pul bo'ldi? 85 ga berdi. 8 million 500. 8 million 500 bo'ldi. Shvedka chatishgan o'kiz, ha? Paradasi yaxshi bo'lsa hali uzoq. Yaxshi, semiz ekan ancha. So'yishga ham tayyor bo'lganga o'xshaydi, ha? Dalada yurgan. Dalada yurgan. Yem bersa, yem bersa ketadi-da. Ha, buni yana yem bersa bo'ladi, tushunarli. Yana 500 kilo yemni ko'taradi. Tushunarli, tushunarli. O'zlar chachib chiqib yotganlar. Xudoga shukr. Qayndaga pishardaga salom qo'yib turaylik. Tushungan odamlarga rahmat, tushunmaganlarga ham tushuntirish kerak-da. Juda ko'pchilik hali tushungan yo'q o'zimizda. Mayli aka, bozoringizni bersin. Ha, do'stlar. Mana bu ho'kiz 7,5 million bo'pti. Parodasi qanaqa buni? Palmadorskiy. Qanday? Palmadorskiy paroda. Egasini o'qib qo'ying, egasini. Palmadorskiy, men qayerdansiz aka? Xovos, Sirdaryo, xovos. Sirdaryodan kelib olib ketyapsiz, ha? Gapim. Qayerga chiqqan? U YouTube kanali, Kamolning UzTV degan kanalga qo'yib boraman. Yana olib qo'ying bo'lmasa. Bo'ldi mana. Siz ham Sirdaryodan, ha? Bo'ldi, Sirdaryoliklarga abdushi salom. Bosaveringizlar akalar. Ishlaringizga omad, charchamangizlar. Mana aka. Yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Abdulatif polvon. Abdulatif polvon ekan. Ha, ishingizga omad, charchamang. Bu qizlar kimdan ekan mana bular? Mana aziz do'stlar, mana bu ho'kizlar 5 milliondan bo'pti. Uchovi bir xil kalparodadan ekan. 5 million so'mdan. Ko'rishlaringiz mumkin. Bir joyda 5 milliondan 15 million uchovi.
Çamanı oluyorsunlar dostlar bana. Realni sotilgan narxlarni ko'rsatyapman. Hamroyev Baxtiyordiki. Hamroyev Baxtiyor akaniki ekan. Bo'ldi. Aga nech pul bo'ldi bu kishilar? Nech pul bo'ldi bozor? 3 ovmi? 3 ovi 10 million. Kami bor. Tushunarli mana. O'zimiz Jaydar o'qishchalardan 3 ovi 10 million kami bor. Shokoladda. Yaxshi orqalar bo'yicha. Nargis bittasi kichikroq ekan. Bunisi. Bo'ldi. Narxi necha pul bo'ldi? 5 mi narxini? Qancha bo'lganini? 3.800.000 berilmadi, ozroq qo'ysa beriladi. 3.800.000 ga mana do'stlar berilmadi. Qay adelnimi? 4.4 million. 14 ha? Mana do'stlar 2-ni 14 million so'rayapti ekan. 7 dan tushyaptimi shunda? 7 milliondan tushyapti. Bozor qancha qildi aka? 11.5 qildi. 11.5 qildi ha? Ha do'stlar. 11.5 million qildi ekan. Orqasi to'r burchak go'shtni yaxshi bosadigan ko'kizlar ekan. 11.5 million bozor so'ralgan. Egasini o'zi 14 million so'rayapti. 14 dan tushib berasiz-a, to'g'rimi? Qani? Tushunarli. 2000 ga bermayapti. 3 ovi. 15 million 200 ga mana berilmayapti ekan. O'kishchalar. Uchtasi bir joyda. Oz qoldimi bu yog'i? Ozroq qo'rsa beriladimi? Bor. Ha, ozroq bor, ha? Bit berib ko'cha. 15 million 200. Yaxshi. Roga juni tepsam bu. Aga bu narxni aytorasizmi? 4 million 800. Bozor 4 million 800 qildi, ha? Ya do'stlar. 4 million 800 bozor so'rabdi. Hali berilmagan. Bu ham shu ozmas qo'shilsa beriladi. 4 million 800 5larga berib yuboradi, to'g'rimi? Bor baraka. Ha do'stlar, savdo bo'lyapti, realni savdoni ustida. 6 million 500. 6 million 550. Mana 50 ming so'm yana qo'shildi. Bor baraka. Chiroyli o'kishcha ekan. 6 million 550 000 so'm. Bor baraka, mana. Savdo ketyapti mana bu yerda. Bor baraka. Bor baraka, mana. Bobur, lozimsan? Ha, dangal dangal bir nima qilaylik? Ko'tarmaydimi? Yo, yo. Normal narx qilishgan, shu to'g'ri realni bo'lsin. Normal yana, realga qolib 62 da aytdi, ammo bor. Ha, o'z bo'pdi-da o'zi. 100 kg kelmaydi-ku. Bo'pdi-da o'zi, to'g'ri. 100 kg kelmaydi. Ha, puliga hisoblasa 66 yarim desam, bo'lsa 100 kg ga hisoblaganda ham nechta kelyapti? 100 kilosi 6 million bo'lyaptimi, 60 dan bo'lganda? Daj Ziyo so'rabdi, lekin kelajagi bor-da u o'tdi. Shu tomondan plus. Buni hozir savdo qilib turadi, bu yog'ini so'rayotgani. Hozir bo'lsang. Nech pul bo'ldi u kishi? O'ynab yur, bor baraka deyapsan. Lozimmisan? Sotilmadimi? Narxini qancha berdilar ishchilarga? Sotilmabdi hali bu. Ularni olamiz. Nech pul bo'lyapti bular? Yo, bozor qancha qildi men?
40'ga muhrlayapman men. Ha? 4 million 200 bo'ldi. Unisicha? A, sizdanmi u? Nech pul bo'ldi? 7 million bo'ldimi bozor? Bozor savdo qildimi? Zo'r bo'pti-ku. 4.5 qildi mana bu ko'kni. Buni 7 million deydi. Rostmi? Yana ham bilmadim. Egalari aytyapti, men sizlarga ulashyapman, do'stlar. Bu yoqda hali savdo ketyapti. Savdosi bitsa buni adenni aytib yuboraman. Bor baraka. Bunisini so'rayapti. Nech pul bo'ldi aka bu? 3 oylik kishi ekan bu ham. O'qishku bu? Nech pul bo'ldi real bozor? 6 million. Shunday edangda sal o'xshaydi. 6 million qilyapti ekan, berilmapti hali. Tushunarli. 6 million savdo bo'pti bu. Sotmadingiz 6 millionga. Olti qilyapti. Ha, aytyapsiz. Tushib berasiz. Shunday, tushunarli. 6 milliondan mana tushib beriladi o'kiz. O'kizcha. Holati mana shunday. Orqalaridan ko'rsatamiz hozir. O'rtacha. Buncha uni ikkita zanjirlab uradimi odamni? Qo'yish kerak ekan. 8 million savdo bo'ldi. Ha, 6 million. 18. 6 million 800 ha, berilmadi. Qayerda bu yoqda savdo bo'lyapti? Ha, bo'ldi mana. Mana bizlar qaysi bozorda savdo bo'lyapti, qizil navosimiz. Aha, mana ko'rdik. 6800 qilyapman. Ha, 200 qopdi, ha? 200 qopdi. Ha, shuni ham bo'lingizlar, bo'ldi. 6 million 800 egasi 7 million so'rayapti ekanlar. Hozirroq qopdi bitishiga. 60 mingdan tortib beryapti kilogrammni. Sen videoga olib tursang, men so'zatcha. Ha, hozir uyalgandan ham berib yuboradi. Sotuvga chiqib ketmayaptan, ey. Yo'q, Kamolni ustiviga chiqasiz. Mana akami. Qani qani bu yoqni fitraylik endi. O'kiz lekin yaxshi. Sifatli ekan. Al bu dalada yurgan da to'g'rimi? Dalada yurgan o'kiz. Yaxshilab ko'rsatamiz, shtobi tushunishlaringiz uchun. Zanjirlarda ushlab turishdi. Bu bitguncha mana bu yoqni so'raymiz. Nech pul bo'ldi beka u? Bozor qancha qildi shu? 12. Ekov bir joyda 12.5. 12.5 million bo'pti mana bir joyda. Orqalaridan ko'ramiz. Eko past bir xil ekan sifati. Shoyl o'kishi ekan. Bu yoq ham savdo bo'lyapti, ozroq qolgan bu yoqdi ham. Bostonda sen bunda bo'lasan. 12.5 million savdo bo'lyapti. Bu yerda 6 million 800. Hozir ekovni ham ko'ramiz, qanchaga bitar ekan. Bor baraka. Ha? Mana akam charchab ham ketdi, qo'lini siltayverib, siltayverib. Yaxshi narx bo'ldi. Bor akami?
50 bin koşulupdu bana. Ana ketti. 100 bin kam yetti. Men aytganim bo'pti da boya bo'linglar dedim-ku, shunda tars bo'lish kerak edi. Ma'lum, barakasini berdi. Karochi ketti. 100 kam 7 million. Shangamalarga 5 ketaman lekin. 6 milyon 700 oldu mu? 6 milyon 700 ga mana dostlar hali berilgan yok. Endi bormi mana 20 degan bo'lsa. Men o'zim 7 degan bunda ular o'zi 7. Men 6 milyon 700 ga berilmadi. Yettiga berib yuboradi. Yettiga bormay beradi. Do'stlar, mana 6 million 700 savdo bo'lyapti, egasi 6 million 800 so'rayapti. 100 ming ustida hozir tortishyapti. 100 ming ustida. Mana hali bitgan yo'q savdo. Nima bo'ldi, ko'raylik, oxiriga yetaylik buni. Sen misin? Ya zor sorarsın zor. Hey, var bereket. Var bereket diyorsan şimdi. Bazı bu beytelsen ha? Hayır diyorsan. Neresi amuk ya? Var bereket diyorsan. Doğru soracağım yok mu? 500 zor soru yapma soru gel. Ha? Yılda kaç tane 500 zor soru yapma. Var bereket diyorsan yap. Ha? Sana var. Var bereket. Zor soru yaptı lan. Pulumga yallaman. Bar baraka. Xursand bo'lsin. Xursand bo'lsin. 50 ming. Xursand bo'lsin. 50 ming. 25 ming pulga qarab qolmaganman. Lekin borki larzinga olganda bor. Shuncha sonda bir. Hammamiz usta kesgan. Bar baraka. 67 yarim. Bar baraka. Xursand bo'lsin. Rozi misin? Sal o'tib beriladi. Sal o'tib aytgandan odam, to'g'rimi? Bar baraka. Bar baraka. Dadasidan so'rashga ketdim. Qarachi, dadasi 6 million 800 debdi, tushunarli. Dadasidan so'rashga ketdi. 50 ming suda tortishdi. Mana shu o'ktizga. Ketdimi? Ketdi. Rozimisiz? Rozimisiz? Hozirroq o'tib beradi-da, lekin haloli bo'lsin. Yaxshi tortishdi, gap yo'q. Chekini chiqarib berasan. Men bo'lganimda ketib berardim, dangilda. Ha do'stlar. 6 million 750 ga sotildi. Yana bir ko'rsataman. Holatini. Mana shu kishi. Buni beray. Bular qancha qildi? Ha, davom etamiz do'stlar, narxlarini so'rashdi. Ha, amaki nech pul bo'ldi bozor? Aytingchi? Pul bersang aytaman. Ha? Pul bersang aytaman. Ya, endi uyat bo'lar, endi prosta narxini odamlarga yetkazishda ham pul so'rasalaringiz. 3-chi marta kameraga olyapsan. Qachon oldingiz oxirgi marta? Yo, 1.5 oy o'tdi bu yerda. Ha, mana yana ochildi bozorlar, yana boshladik-da ishni. Butun xalq so'rayapti, ko'rsating deb. Shunga chiqyapman. 14. 3-chi 14 bo'lyapti. Berilgan yo'q. Hozirroq qo'ysa berasiz. Shunarli. 3ta 8 14 million bo'pti mana. Hozirroq qo'ysa beriladi. Nechi?
Neç pul oldu? Neç pul oldu? 55'ten kayıt yaptı. 55'ten kayıt yaptı. 5 milyon mamnakı sağda oldu. Tarsas uruş gerek. Gel bir. Çıkarsın da abi zaten ne? Çıkmak değil.